Birleşken Milletler Teşkilatı, yer yüzüde tinçlikni mustahkamlash va xavfsizlikni ta'minlash davlatlarning o'zaro hamkorligini rivojlantirish maqsadida tashkil etilgan xalqaro tashkilot. 1945 yil 24 oktyabrda tuzilgan. Birleşken Milletler Teşkilatı'nı barpo etish haqidagi qaror AQSh, Birleşken Qirollik, Xitoy, Sovet İttifoqi Tashqi ishlar vazirlarining Moskvadagi kengashida 1943 yılda Ustavi ise San Francisco konferensiyasida 1953 yılda qabul qilindi. Birleşken Milletler Teşkilatı Ustaviga dastlab 51 ta davlat imzo chekkan. 2000 yılda ular soni 189 taga yetgan. Summit ishtirokchilari yakdillik bilan qabul qilgan deklaratsiyada 1915 yilgacha ta'minlashda Bosh Assambleya va Birlashgan Millatlar Tashkiloti boshqa organlar qarorlarini amalda bajarishda yordam beradi. Kotibiyat quyidagi departamentlar va boshqarmalarga bo'linadi. Siyosiy masalalar, xavfsizlik kengashi ishlari departamenti. Iqtisodiy va ijtimoiy masalalar departamenti. Vasiylik va o'z-o'zini boshqarmaydigan hududlar departamenti, nazorat boshqarmasi, xodimlar boshqarmasi, bosh kotibning ma'muriy idorasi, ijtimoiy axborot boshqarmasi, konferensiyalarga xizmat qilish boshqarmasi, umumiy xizmat boshqarmasi, Birlashgan Millatlar Tashkilotining Jeneva bo'limi. Birleşken Milletler Teşkilatı sessiyası yılda bir marta çakırladı. Xavfsizlik kengashining yoki Birleşken Milletler Teşkilatı azoları ko'pchiligining talabi har qanday masala yuzasidan maxsus sessiyalar çakırılışı mümkün. O'zbekiston o'z mustaqligini e'lon qilgandan keyin ko'p o'tmay 1992 yil 2 martda Birleşken Milletler Teşkilatı'ga azo bo'ldi. Shu kuni Birleşken Milletler Teşkilatı Bosh Assambleyası binosi oldida O'zbekiston Respublikası davlat bayrog'i ko'tarildi. 1993 yil 24 avgustda Birleşken Milletler Teşkilatı'nın Toshkentdagi vakolatxonasi ochildi. Birleşken Milletler Teşkilatı'da O'zbekiston Respublikası vakolatxonasi ish boshladi. O'zbekiston Respublikası Birleşken Milletler Teşkilatı'nın Ta'lim, fan va madaniyat muassasalari bilan shug'ullanuvchi tashkilot UNESCO ga ham a'zo bo'lgan.